Ertalabdan. Voy. Hop, soat necha bo'ldi? Soat 7:20 bo'libdi-yu. Eyo, hammaga do'stlar, sizlar bilan Lider onlayn kanali qo'shilib bugungi videolarimiz sizlar bilan birgalikda Minecraft yana o'sha qishlog'imizda yana qanaqadir sarguzashtlar qilamiz. Bugun bugun biz nima qilishimiz kerak o'zi bugun? Va ertalab assalomu alaykum, yaxshimisiz? Wow, mashinam qaraychi, mashinam. Wow, mashinam turishini MRRS ya parazitda turaversin. Kamsan ham yaqin so'zlasan. Hop, hozir tayyor birinchi navbatda men hozir ishda borishim kerak, ishga tezroq borishim kerak. O, брат, yaxshimisiz? Voy, kompyuterxonam kelib qilib. Hop. Wow. Ishdan och. Voy. Siz брат nima qilasiz bu yerda? Kecha ochib ketdimi kompyuterxonani? Darrov ukam ochib ketibsan, maza qilib o'ynadim kompyuterni. Ya. Voy. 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 Voy, kecha ochib ketdim man u. Voy, necha chiqib ketdi, chiqib ketaveradi, chiqib ketaveradi bemalol. Ketdingiz. Voy, bo'ldi, o'ynaversizlar. Hop. Bugun qiladigan rejamiz bugun endi game klub ochamiz. Bugun soqqani soqqaga, soqqani soqqaga uramiz. Ha, mayli. Hop, ishlaylik unda. Hop. Voy, bitta klient yaxshi, yaxshi, zo'r, zo'r. Hop, boshlaymiz. Soqqani soqqaga urishni boshlaymiz. Hop. Yo, kechasi bo'lib qolibdi-yu. Voy, yo, kechasi bo'lib qolibdi. Hurmatli mijozlar, hurmatli mijozlar, kechasi bo'lib qolibdi. Uylarga borasizlar bugun. Bugun hech kim bilmayapti. Hop. Uylarga go marsh, men bu yerda qulflayman. Chiqinglar, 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 chiqinglar. Oy, спасибо, спасибо, chiqib keting, chiqib keting, chiqib keting. Siz ham, siz ham, siz ham, брат, братуха, братуха, siz ham. Siz, siz, siz. O, o, chiqib ketyapti, chiqib ketyapti. Voy. O, chiqib ketinglar, voy. Chin pastga. Chin. Aslidan iltimos shu oxir kechgacha o'ynaylik, keyin ertalab pulni berib ketamiz senga qancha o'ynaganimizni. Aha, mayli unda. Hech narsa, shu bitta kompyuter ishlatinglar, hop, uchta kompyuter ishlatib qo'yinglar. Qolgan tegmaydi. Давай. Voy, bilaman, game klub o'ziniki qoldimi? Voy, mayli, necha. Ketdi. Kech bo'lib qolibdi-yu. Voy, voy. O, mana bu yerda, ha, quduq bor, esimdan chiqib qolibdi. Ay, kech, mana shu zo'rda kech. Hop. Uxlaymiz endi maza qilib. Soat necha bo'libdi? U, 10 bo'libdi почти. Va, uxlayman. Va, va, va. Mushuq, mushuq. O, tushunmadim. Nima bo'lyapti bu qishloq? Yo, yo, просто chiqing, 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 chiqing. Voy, voy, voy. Mana uyim. Shu o'zi. Voy, yonyapti qishloq. Yo, voy, voy. O, uyim. Ha, nima bo'lyapti? Nima bo'lgan, a? Hop, hop, hop. Rais qani, rais, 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 qani, rais. Ha, rais. Rais, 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 rais. Rais, rais, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Tushunmayman что-то. Voy, hamma yonyapti. Voy, брат, брат, yonyapsiz. Rais, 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 nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy, qishloq yonyapti, hamma joy. Aslidan aslidan tezroq bu yerdan ketish kerak, ketish kerak, tezroq iloji bor, tez tezroq ketish kerak bu yerdan, bo'lmasa o'lib ketamiz hammamiz. Oydan nima deb tushdi, oydan, oydan nima deb tushdi, bilmaymiz nimaligini lekin. Vau, oydan. Meteoritdir. Balkim shunaqa bo'lishi mumkin, lekin bu yerdan hozir bu hozir вообще xavfli, ketish kerak bu yerdan, ketish kerak. Yo'q, rais, bu yerda hech kim ketmaydi. Bu hozir hamma o'z o'zini himoya qilsin. Давай, ol tezroq bilib keling. Voy. Voy, voy. Voy, voy. Buncha odam ko'p. Voy. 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 Ha, kompyuter kiyim kirib bunga. Hop. Voy, odam o'ldi. Voy. O, hamma shu tomon, mana shu normal bu yerda hech narsa bo'lyaptimi? O, yaxshi. Biz navbatda hozir nima bo'lganini bilish kerak. Hop. O, bu yerda suv sepish kerak, suv, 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 tezroq. Qishloq o'chirish uchun suv sepish kerak. Давай, давай, tezroq, tezroq, tezroq. Bolalar, bolalar, suv sepamiz, давай, suv sepamiz. Eh, siz qishlog'im. Eh. Nima bo'ldi? Nima, nima ko'rib kelik, tushunmayapman. Oydan narsa tushyaptimi? Nimadir bo'lyapti. Voy, xonalarni yuvib ketganini. Voy, yomon bo'pti-yu, mana bularni, mana bularni. Voy. Voy, yomon. Voy. Voy. Брат, qochib turing. Ayu, yomon bo'pti-yu. Qo'yib turamiz endi bundoq qilib. Zo'r. Xo'p. Mayli, necho. Voy. Qoching. Voy, chiqmayaptimi? Necho. O. Raissan. Rais, yaxshimisiz? Rais, короче, hamma joy o'chirildi, hamma joy yaxshi, hamma joy xavfsiz hozirda qishloq. Tushunmayapman. Bu kechasi nima bo'ldi, menga aytib bera olasizmi? Chunki uxlab qolgan edim. Birdaniga shovqin ovozini eshitib keyin uyg'onib ketdim. Bilsang, Asliddin, kechasi men ham endi uxlayotgan edim va ko'chaga chiqdim. U yerdan qanaqadir yog'du keldi bizga qarab, bizga qarab aynan to'rtta beshta yog'du keldi. Manimcha, shu oydan deyapman, manimcha, oydan meteorit tushgan или yana bilmadim, meteorit tushib, ya'ni meteoritni вообще qirralari tushgan, вообще nima deydi uni, kam вообще kichkinasi tushgan, bizga yoqib yubordi qishlog'imiz, ko'ryapsan. Bitta sani uying tirik qoldi, yana bir ikkita uchta uylar tirik qoldi, bo'ldi, boshqa narsa, hech narsa qolmadi bizada. Ay, yomon bo'pti-yu. Unda man oyga borish kerak unda bo'lsa. Oyni tekshirish kerak. Oyda nimadir bo'layotganini bilish kerak. Hozir oyni tekshirmasdan, "A, bo'ldi, o'tib ketdi" desa, yana kelaveradi unaqa narsalar. Har doim tushaveradi. Ya, to'g'ri aytasan, Asliddin, da, to'g'ri aytasan. Xo'p, man unda bugun o'sha masalani hal qilaman, oyni masalasini hal qilaman. Voy, брат, yaxshimisiz? Oy masalasini hal qilgandan so'ng keyin ko'ramiz, keyin qishloq remont qilamiz yoki boshqa joyga ko'chamiz, nima farqi yo'q, bilmaymiz uni, lekin ko'chishimiz ellikka ellik. Xo'p, unda siz xo'p, oyga unda man chiqaman, oyga man ketaman. Birorta raketada заказ qiling. Ya'ni sotib olasiz, bilmayman. Oyga man ketaman, короче, jonim xavfga qo'ysa ham ketaman. Farqi yo'q, menga qizig'i yo'q. Man qishlog'im muhim hozir. Asliddin, oyga ketish sal xavfli, bilib qo'y shuni. Agar ketib agar oyga borib qolib ketsang, manimcha o'lib ketishing ham mumkin. O'lishing 80ga 20, 80% o'lishing, 20% qaytib kelishing. Chunki oy hozircha xavfli. Yo, rais. Короче, man bilmayman. Menga bugun raketa tayyorlaysiz, man unda yo'lga otlanaman hozir сразу. Mayli, rais. Voy. Bo'lmasa mana bu go'dak go'dak bolalar o'lib ketadi unda. Hop. Xo'sh. Xo'sh, man bugun hozir soat nechi? 12. Xo'p, unda oyga tayyorlanishim kerak. Nimalar olishim kerak oyga? Xo'sh, nima bor ekan mana bu yerda? Xo'sh, men oyga ketishga tayyorman. Qani? Xo'sh. Rais ham. Vau. Xo'p. Xo'sh. Rais, rais uchdi ekan. Manimcha bir o'zi, nima bir o'zi? Xo'p. Xo'sh, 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 xo'sh. Rais, nima bir o'zi siz? Ya'ni qolganlar qani? Eh, Asliddin, san ketayotganing bekor bo'lyapti-da. Hamma qayg'uda hozir. Ketma, nima qo'y, nima qilasiz o'sha uyga ketib. Agar hozir san qaytib kelmasang, biza chidolmaymiz sansiz. San o'zi oilam qishloq ko'tarayotgan san eding, qishloq yengillik kiritayotgan san eding o'zing. Qo'y, ketma, nima qilasan? Yo'q, qo'ying bunaqa gaplarni. Man ketishim kerak oyga, ya'ni nimadir bo'lganini bilib kelishim kerak. Agar shunaqa o'tiraversak, demak bizani qishlog'imiz butunlay odamlar yo'q bo'lib ketadi, chirib ketadi, tushunyapsizmi shuni? Да, to'g'ri aytasan. Unda mayli, Asliddin, omad. Qishloq bilan xayrlashib olishing mumkin. Да, man qishloq bilan xayrlashdim. Eh, mayli, agar qaytib kelmasam, bilinglarki, oyda nimadir bor va ketishinglar kerak bu yerdan, qishloqdan, okey? Aha, tushundim. Mayli unda. Mayli unda, rais, gaplashamiz. Yana sizni qaytib ko'raman hali. Xo'p. Xo'sh, vau, ketdik. Xo'sh. Vau. Xo'sh. Uchamiz. Wow. Xo'sh. Wow. Mayli, rais. Hamma hammanglarga rahmat от души, joninglar sog' bo'lsin. Butun qishloqdagilar, gap yo'q hammanglarga. Men qaytaman hali. Xo'sh, sekin uchamiz. Xo'sh. Wow. Wow, uchyapmiz, yaxshi. Tezlik me'yorda. Wow, yerdan sal uzoq, yerdan uzoqlashdik. Wow, qishlog'imdan uzoqlashdim. Ha, mayli. Xo'sh. Wow. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh, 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 xo'sh. Oyga tushyapman. Wow, nimadir bo'ldi. Xo'sh. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hop, hammasi yaxshi, zo'r. Xo'sh. Wow, oy, oy, yerra. Ha, mayli, hammasi qishlog'im uchun. Xo'sh, nima bor pastda? Xo'sh, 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 xo'sh. Wow, oy. Oy, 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 yaxshi, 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 yaxshi. Yaxshi, yaxshi, zo'r hammasi. Hop. Wow, sekin qo'nib oldik. Wow. Oyi. Wow. Вообще zo'r oy. Endi bu yerdan qidirish kerak nima borligini. Qani? Wow, nima u? Qani? Bu mana bu kiyib olamiz. Xo'sh, зрения ga yaxshi, ya'ni ko'z nimadir qilmaydi, ya'ni chambarli, ya'ni o'sha narsa, короче, qo'ysin. Voh, nima u? Meteoritmi? Xo'sh. Wow. Wow. Manimcha shu narsa kelib tushgan, manimcha. Точный, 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 точный mana shu kelib tushgan. Bu nima o'zi? Ya'ni oyi yermi bu? Qani? Wow, men o'zim yana ham bu nima? Va bu nimaga nima bu? Voy, вообще wow. Xo'sh. Yana qarab bo'laylikchi. Xo'sh. Qani? Oh, yo'q. Чё-то. Voh. Чё-то bu yerda nimadir gap bor, to'g'ri. To'g'ri, yana nimadir gap bor bu yerda. To'xta, kimsan? Qo'lini ko'tar. A, o.